Har qanday jamiyatning yoshi ulug' odamlariga bo'lgan e'tibor va g'amxo'rligi uning madaniy darajasini belgilaydi desek mubolag'a bo'lmaydi. Soddagina o'zbekona qilib aytganda keksalarga hurmat, ehtirom, mehr-oqibat ko'rsatish ma'naviy hayotimizda tom ma'nodagi ajralmas qismiga aylangan. Oilada katta tajribaga ega bo'lgan yoshi ulug' nuroniylarimizning yoshlarimiz tarbiyasida, ularning komil inson bo'lib ulg'ayishlarida ularga bergan pand-nasihatlari muhim ahamiyat kasb etadi. Eliqala tumanidagi nuroniylar maskanida tumanimizdagi bir guruh faxriy nuroniylar ochiq dasturxon atrofida bir piyola choy ustida yig'ilishdi. Oqni qoradan farqlashda, odob-axloq sirlarini o'rganishda, xalqimiz hayotida asrlardan buyon saqlanib davom qilib kelayotgan rasm-rusum va urf-odatlarni o'rganishda ular yoshlarimizning yaqin maslahatchisiga aylanishgan. Tadbir davomida tuman hokimi Saidamat Sidalimich Avezov va Qoraqalpog'iston Respublikasi mahalla va nuroniylarni qo'llab-quvvatlash vaziri o'rinbosari Nuroniylar kengashi raisi Tursunboy Abdujabborovlar so'zga chiqib, respublikamiz shuningdek tumanning ma'naviy siyosiy rivojida o'z ulushlarini qo'shayotgan nuroniylarimizga sog'lik omonlik tiladi va tumanimizda 57 nafar nuroniylarimizga 527 nafar yoshlar har bir nuroniyga 10 nafar yosh tamoyili asosida biriktirib berilganligi va nuroniylarimizning yoshlarimizning komil inson bo'lishlarida qo'shayotgan hissasi haqida ta'kidlab o'tdilar. Shundan so'ng nuroniy faxriylarimizga tuman hokimligining tashakkurnomasi va esdalik sovg'alari topshirildi. Ta'kidlash lozimki, bo'lib o'tgan mazkur tadbir juda yuqori kayfiyatda o'tdi. Nuroniylarni qadrlagan, ularning duosini olganlar hech qachon kam bo'lmaydi. Ularning nurli yuzlariga qarab shukronalik belgilarini, bugunidan rozi insonlarni ko'rish bilan birga pand nasihatga to'la so'zlaridan yoshlar yanada kuch-quvvat olib, yangi marralar sari intiladi.